Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak. Bugun ushbu tamoyil asosida respublika ishchi guruhi joylarda bo'lib, aholi muammolarini tizimli ravishda o'rganmoqda. O'z navbatida ularni hal etishda amaliy yordam ko'rsatish choralari ko'rilyapti. Fikrimizga Andijon viloyatida aholi bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqotlar misol bo'la oladi. Bo'ston tumanida respublika ishchi guruhi a'zolari viloyat faollari tomonidan viloyatimiz aholisi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish, ularni o'ylantirayotgan muammolarga quloq solish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Meni ikkita voyaga yetmagan farzandim bor, shu bolalarni ish bilan ta'minlash uchun keluvdim, kredit olish uchun. Lekin menga bu yerda sharoitlar yaratishib, kreditim hal bo'ldi. Prezidentimizga ming martadan rahmat. Mana shu bizga o'xshagan insonlarga shunchalik yordam berayotganiga. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, xalq ichiga kirib borish, aholining muammolarini o'rganish va hal etish har bir rahbarning birinchi galdagi vazifasidir. Yana shunisi e'tiborliki, bu galgi qabul o'ziga xos tarzda tashkil etildi. Yangi yilning dastlabki qabuliga kelgan fuqarolar uchun bayramona kayfiyat ulashish maqsadida zarur shart-sharoitlar yaratildi. Bolali onalarni mutasaddilarga murojaatlarni bemalol berishlari uchun ularning farzandlariga mana bunday mo'jaz ko'chma o'yingoh o'rnatildi. Murojaatchilarning madaniy xorda chiqarishlari uchun viloyatimiz san'atkorlari kuy qo'shiqlarini ijro etdilar. Bu esa hayot tashvishlari bilan qabuliga kelgan yurtdoshlarimizni o'z muammolarini biroz bo'lsa-da unutishga, bayram kayfiyatini berishga ham xizmat qildi. Darhaqiqat, bugungi kunda mamlakatimizda aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish, fuqarolarni mahalliy davlat hokimiyati organlariga murojaat qilishga, muammolari va takliflari bilan o'rtoqlashish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xalq bilan muloqot qilish, odamlarning ichiga kirish, ularning dardi tashvishlari bilan yashash, inson manfaatlari ta'minlash shaqratilgan mazkur qabulda respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat mutasaddilari fuqarolarning har birini bugungi kundagi dardu tashvishlari bilan qiziqtilar hamda qabulga kelgan fuqarolar bilan shaxsan o'zlari yuzma-yuz suhbat qurdilar. Muloqotlarda kundalik hayotiy muammolar, hal etilishi zarur bo'lgan masalalar e'tibor markazida bo'ldi. Qabullar jarayonida ko'tarilgan ko'plab masalalar joyida hal etildi. Yoshligimdan tikuvchilik sohasiga qiziqaman. Hozir shu sohada Farg'ona viloyatida o'qib kelyapman. Inson hattoki nogironligi bo'la turib, boshqalardan kam emasligini bu ko'rsatib kelyapti. Men ham xudo xolasa shu yo'ldan borib, ko'p insonlarni ish bilan ta'minlashga harakat qilib va'da beraman. Shuningdek, fuqarolar qabuli jarayonida bildirilgan ko'plab murojaat va takliflar bo'yicha shu paytning o'zidayoq aniq va amaliy ishlar tashkil qilinib, uzoq vaqt talab etiladigan masalalar ham qisqa muddat ichida bosqichma-bosqich hal etilib boriladigan bo'ldi. Bugun mana kredit olish bo'yicha kelgandim. 11 sinf bitirganman. Tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha kredit oldim. Pastda xalqi berishdi. Rahmat mana shart-sharoitlar uchun. Chindan ham aholi bilan bevosita muloqot qilish, ularning hayotiy muammolarini tezkorlik bilan shu yerning o'zida hal etilishi odamlarning og'irini yengil qilib, adolatga ishonchini mustahkamlamoqda. Qachon qarasa yordam berishdi, yangi yilda bolalarimga hamma yo'qqa berishdi. Ilohim yangi yil hamisha omad va baxt olib kelsin. Chok mashina orzuyimga erishdim. Yuzma-yuz muloqotlarda respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat mutasaddilari aholining oila turmush, sihat salomatliklarini tiklash, kredit olish hamda shu kabi yana ko'plab masalalarda bo'lgan murojaat va talabini shu yerning o'zida qondirib, ularning yechimi bo'yicha mutasaddilarga o'z taklif va tavsiyalarini, shuningdek, bu borada kerakli yo'l-yo'riqlarni ham berdilar. Qabul davomida respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat mutasaddilari fuqarolar murojaatini tingladilar. Yuzma-yuz muloqotlarda viloyat aholisining bildirgan barcha murojaat hamda masalalarni qisqa fursatlarda bartaraf etilishini ta'minlash yuzasidan barcha korxona va tashkilotlarning rahbarlariga topshirilgan vazifalarning ijrosini respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat mutasaddilari qat'iy nazoratga olishlarini alohida ta'kidladilar.